Davlat chegarasi orqali yuklarning tez va oson, qulay tartibda olib o'tilishi nafaqat ish samaradorligini oshirishga, balki aholi va tadbirkorlarning soha faoliyatidan rozi bo'lishiga ham xizmat qiladi. Zero ushbu jarayondagi har bir kechikish, yo'qotilgan vaqt kimlargadir qimmatga tushishi mumkin. E'tibor bergan bo'lsangiz, oxirgi yillarda aeroport, temir yo'l orqali yuk olib o'tish, xorijga chiqish yoki qaytishda bojxona tekshiruvida uzoq qolib ketish holatlari kuzatilmayapti. Ichki postlarimizda ham har birta transportni to'xtatish, taftishdan o'tkazish tartibi mutlaqo o'zgargan. Bundan bojxona tomonidan nazorat susayibdi degan xulosaga kelishimiz noto'g'ri. Shunchaki raqamlashtirish tufayli shaffoflik, qulaylik ortib, hammasi tartibga kelyapti xolos. Raqamlashtirish tusiga kiritish juda qiyin bo'ldi. Mana shuni o'zida ham millionlab dollarlar tejaldi. Aziz yurtdoshlar, Qulay hayot loyihasining navbatdagi sonida ko'rishib turibmiz va bugun biz raqamlashayotgan bojxona faoliyati bilan yaqindan tanishish istagidamiz. Sohadagi asosiy loyihalar, amalga oshirilgan va amalga oshirilayotgan ishlar, shuningdek, ko'zga tashlanayotgan ayrim bir muammolar xususida bugun suhbatdoshimiz Bojxona qo'mitasi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va kiber xavfsizligini ta'minlash boshqarmasi boshlig'i Do'st Muhammedov, Alisher bo'ladilar. Assalomu alaykum. Dastlabki berajak savolimiz, bugungi kunda bojxona tizimida aynan mana shu so'nggi yillardagi qilinayotgan islohotlarning natijasida qanday ishlar amalga oshirilyapti, qanday yangiliklarga qo'l urilyapti va qaysidir ma'noda bugun foydalanuvchilar uchun qanday qulayliklar taqdim etildi? Avvalambor assalomu alaykum. Assalom. Xush kelibsizlar bojxona qo'mitasiga. Haqiqatda bojxona qo'mitasida ham boshqa bir vazirliklar qatori raqamlashtirishga alohida urg'u qaratilgan. Xususan 2022-yil 17-fevral kuni muhtaram yurtboshimizga biz bojxonachilarga yig'ilish o'tkazdi, kengaytirilgan. Mazkur yig'ilish butun bojxona idoralari hammasi respublikamiz ishtirok etdi. Mazkur yig'ilishda oldimizga bir qator vazifalar qo'yildi. Oddiy, sodda, zamon talablariga mos keladigan yangi bir bojxonani yaratish. Mana shu yo'nalishda o'tgan yili 2022-yil aprel oyida muhtaram yurtboshimizga farmonlar qabul qilindi. Ahamiyat bersak, bu farmonda 122 sonli farmon bilan ro'yxatga o'tgan. Bu farmon bojxona idoralarini to'laqonli qamrab olgan farmon bo'ldi. Ya'ni sohani raqamlashtirish. Sohani raqamlashtirish orqali soddalashtirish yangi bojxonani yaratishga qaratildi. Bojxona idorasida axborot kommunikatsiya texnologiyalar va kiber xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi tashkil etildi. Boshqarma 3 yo'nalish. Ya'ni texnologiya yo'nalishi yangi raqamlashtirish bo'yicha texnikalarni tatbiq etish, dasturiy ta'minot ishlab chiqish va xavfsizlikni ta'minlashga qaratildi. Alisher aka, o'z navbatida bu sohani raqamlashtirish qiyin kechmadimi? Muammolar ko'zga tashlangan bo'lishi mumkin va shuningdek aynan muammoli holatlarga qanday yechim topildi. Agar misollar bilan keltira olsak, nazarimda teletomoshabinlar uchun ham muhim bo'ladi. Raqamlashtirishda ma'lum bir tadbirkorlar, biznes ishtirokchilari amaldagi tartibotlarga odamni ko'nikib qo'yganda, albatta. Buni yo'q qilib turib, sodda qilish, lekin raqamlashtirish tusiga kiritish juda qiyin bo'ladi. Eski tartibdan yangi tartibga o'tish. Buning uchun har bir biznes jarayonini biz o'rgandik. Aynan bojxona xodimlari sohalarga bo'lindi. Avtotransport sohasida haydovchi bo'lib turib, darvozada turib, respublikamizga kirib kelib, har bitta xatti-harakat o'rganildi. Har bitta biznes protsess yozildi. Qaysi joyda logistik haydovchi qiyinchilik yuzaga kelyapti? Ana o'sha joylar o'rganib turib, o'sha nuqtalar raqamlashtirib. Ana qaysi joyda inson omili bo'lsa, ana o'sha joylar xodimlardan inson omilini olib tashab turib, tizimga aylantirdi. Bu joylar oson bo'lgani yo'q. Undan keyingi masala tartibotlarni raqamlashtirishda ma'lum bir integratsiya jarayonlari.
bu da ham bir qator qiyinchiliklarga duch keldi. Lekin bularni ham o'tirib, hamkorlarimiz bilan birgalikda o'sha kimdan ma'lumot olmoqchi bo'lsak, ular bilan birga o'tirib turib, nima muzokaralar o'tkazib turib, ulardan ma'lumot olish boshladik. Mana shularni hammasini jamlab turib, bugungi kunda bojxonada bir yangi raqamlashtirilgan bir bojxonani yaratdik. Yana bir kutilmagan holat bu kiber hujumlar. Yoki oladigan bo'lsak, tizimda yuzaga keladigan qandaydir bir ko'ngilsiz holatlar, nosozliklar va bu holatlarni ham biz yuz o'gira olmaymiz. Bu holatlarni ham biz boshdan o'tkazishimiz va shular orqali tajriba orttirishimiz shart. Keling, aynan mana shu jarayonda, mana shunday holatlar ko'zga tashlansa, yuziga kelsa, qanday qilib, qaysi yo'llar bilan biz chiqib keta olish bo'yicha tajriba ham orttirdikmi? Bojxona idorasi boshqa bir vazirlikka qaraganda ma'lumoti ko'p. Ya'ni ma'lumoti ko'p deganda dasturiy kompleks ko'p. Nimani xavfsizligini ta'minlashimiz kerak? Agarki ma'lumotimiz bo'lmasa. Albatta. 40 dan ortiq axborot tizimimiz bor. Lekin birgina 2022 yilda 10 dan ortig'i yangi ishlab chiqildi. Undan tashqari 30 dan ortiq interaktiv xizmatlar bor. Bu tadbirkorlar, biznes, aholi foydalanadigan. Undan tashqari mobil ilovalar. Undan tashqari 20 dan 30 dan ortiq vazirlik idoralar bilan bizning integratsiyamiz bor. Unga yaqin xalqaro davlatlar bilan axborot almashuv bor. Yani farazini shuncha patok ma'lumot bojxonaga kelyapti. Buni albatta xavfsizlik tamin. Bu kimgadir qiziq bo'ladi. Albatta. Buning uchun nima qilindi? Men boshchida aytdimki, axborot kommunikatsiya texnologiyalar va kiber xavfsizlik bo'limi deydi. Maxsus bo'lim tashkil etildi. Bu bo'lim malakali xodimlar bilan jamlandi. Bu xodimlar o'qitildi. 3 bosqichda o'qildi. 1-chi bosqichi, 2-chi bosqichi va 3-chi bosqich. 3-chi bosqichi xalqaro darajada bo'ldi. Hozir kiber xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha bojxonada 3-ta xalqaro toifadagi xodimimiz bor. Xodimlar bor. Mana shu xodimlar tomonidan xavfsizlik ta'minlanadi. Bizda monitoring qiladigan maxsus dasturiy qurilmalar bor, maxsus uskunalar bor. Ana o'shalar yordamida qilamiz. Birgina taxmin, o'tgan yilning o'zida birgina veb-saytimizga 260 mingdan ortiq ataka bo'lgan. Kiber hujum bo'lgan. Buni hammasi bartaraf qilingan. Bu nimaga 24/7 rejimida uzluksiz ishlash kerak bizam qurilma. Men bir dona veb-sayt aytayapman xolos. Lekin bizda ma'lumotlar bilan ishlaydigan bazalarimiz bor. Ularni albatta kim bizga tashqaridan kelib hech kim xavfsizlikni ta'minlab, aynan o'zimiz bojxona xodimlari, mana shunday formani kiygan xodimlar tomonidan xavfsizligini ta'minlashga qo'yildi. Yuzlab, 200lab hujumlar amalga oshirilganda, kiber hujumlar amalga oshirilganda aynan mana shu muammolarning ko'zga tashlanish ko'lami qancha bo'ladi? Misol uchun, yopiq eshik bo'lsa, uni hadeb taqillatavorsangiz, bu qachondir ochilib ketadi-da. Albatta. Pardosh bera olmaydi. Lekin xavfsizlikni bizga qisqa muddat oldin, 2 yil oldin bizga ko'ra olmas edik. Kim bizga eshigimizni taqillatyapti? Kim bizani ma'lumotimizga qiziqyapti? Ataka qilayotgan bila olmas edik. Lekin mana kuni kechigina shunday qurilmalarni qo'ydik, ishga tushirdik. Endi qaysi davlatdan bizga hujum qilmoqchi? Qanaqangi bizga atakalik kelyapti? Ularni ko'rib turamiz. Va ularga biz tezkorlik bilan harakat qilyapmiz. Faraz qiling, 1 minutga temir yo'l axborot tizimi ishlamadi. Bo'ldi, respublikada respublikamizda darvozadan bitta ham temir yo'l sostavi harakatlanmaydi. Hammasi to'xtaydi. Mana xavfsizlik hatto. Bu bevosita tashqi savdo bilan, bevosita logistika bilan, bevosita tranzit potensial hamma nima mana shu narsalar bilan bog'liq. Biz bu yerda siz bilan gaplashib o'tamiz, lekin chegarada transport vositasi to'xtayotgani yo'q. Albatta. Nega? Tizim ishlayapti. Temir yo'l to'xtayotgani yo'q. Raqamlashtirilgan tizim ishlayapti. Raqamlashtirilgan tizim ishlayapti. Albatta. Agarki bir daqiqa o'tsa, chegara xuddi to'xtaydi. Alisher Ismatullayev, navbatdagi savol bilan yuzlanaman. Sohada joriy etilgan o'sha avto dedingiz, temir yo'l, bojxona to'lovlari, avtomatlashtirilgan axborot tizimlarining davlat tashkilotlari, aholi va tadbirkorlar ishini yengillashtirishda qo'shilayotgan o'rni haqida ham to'xtalaylik. Keling, aynan mana shu holatning qulayliklari, afzalliklari qay darajada bo'lyapti? O'zi umuman aholimiz uchun, tadbirkorlar uchun, davlat tashkilotlari uchun afzalliklari qay darajada bo'lyapti? Avto yo'nalishini boya yuqorida aytdimki, haydovchilarni o'rniga o'zimizni qo'yib, biznes protsessni o'rgandik. Men sizga shu jarayonni sal yoritib beraman. Bu dastur chegarada O'zbekiston Respublikasiga xalqaro darvozadan yukli avtotransportlar yoki yengil avtotransport harakatini hammasini biznes protsessini o'rganib turib raqamlashtirdik. Nima qilindi? E-transit degan axborot tizimini ishlab chiqdik. Ya'ni buning uchun tadbirkorga O'zbekistonda birinchi marta shunday imkoniyat yaratildiki, bepul. Mana shunga urg'u qaratishimiz kerakki, bojxonada hamma tizimda bepul xizmatlar yaratildiki, shu tizim
yetraji degan bunu yaratishdan oldin biz nima qildik? Birlashgan Arab Amirliklari. Undan tashqari Gruziya davlati, Turkiya davlati. Eng asosiy mashhurangi rivojlangan Singapur davlatlarini biz tajribasini o'rgandik. De O'zbekistonga mana shu chegarani qanday qilib raqamlashtirsak bo'ladi degan savol oldimizga qo'yib turib, ulardan kerakli modulni, bulardan kerakli modulni, bulardan kerakli modulni olib turib, biz tajriba qilib o'zimiz yaratdik. O'zimizni modul. O'zimizning milliy O'zbekistonni bojxonasini tizimini yaratdik. Men rahmat aytishimiz kerakki, mana shu fursatdan foydalanib, yurt boshimizni o'sha davlatlar bilan bo'lgan ikki tomonlama davlatlarimizni do'stona munosabat orqali ikkita bojxona rahbarlari ko'rishib, bizga shunday ish yo'li ochildi. Ular kelib mana kuni kecha kelib hayron qolyapti. Bizdan ham zo'r tizim yaratibsizlar. Endi ular bizning tajribamizdan o'rganishyapti. Ya'ni raqamlashtirilayotgan jarayonlar. Raqamlashtirilgan joy. Biz tizim ishga tushirdik 2022 yil 2-yarim yilida e-transit axborot tizimi avto dasturiga mana shu yil yakuniga qarab 500 mingdan ortiq deklaratsiya qabul qilindi. Bu nima degani? 500 mingta deklaratsiya elektron qabul qilindi. Inson omilisiz qabul qilindi. Bir marta ma'lumot berish orqali o'sha ma'lumotni toki chegaradan chiqib ketguncha yokigin toki import 40 rejimiga rasmiylashtiruvchi foydalanish imkoniyati yaratildi. Yana bitta shunday imkoniyat yaratildi. Har bitta darvozamizni bizani oldin texnikalarimiz bir dona tarozimiz turardi. U yerda inspektor turardi. U inspektor uni bosardi. Inson omili bor, keyin ma'lumoti quyilardi. Unga quyilmadi. Endi nima qilindi? Darvozalar o'rganildi-da, tarozi o'rnatildi. Davlat raqamini aniqlash tizim kamerasi o'rnatildi. Radiatsiyaviy xavfsizlik tizimi o'rnatildi. Inspektsion ko'rik majmualari o'rnatildi. Bularning hammasi yagona tizimga birlashtirib turib, qo'mitaga ma'lumot uzatildi. Betti inson omili yo'q. Agarki shu ma'lumoti to'g'ri kelsa, darvoza oldi shlagbaum turadi, ochiladi, avtomat ochiladi. Lekin shlagbaum o'rnida inspektor turardi. Nechta darvoza bor? Qarang. Har bittasida inspektor turish kerakmi-da? Albatta. Yo'q bo'ldimi? U inspektorlarimiz endi nima? Boshqa yo'nalishlarda foydalanish imkoniyati bo'ldi. Endi haydovchi ish o'rtagida kutish kerakmi-da? Kutmaydi. To'g'ri haydab ketaveradi. Haydab 5-10 km tezlikda haydab ketaveradi. O'zidan o'zi bizga bojxona nazorati amal qiladi. Hamma ishni raqamlashtirilgan bo'ldi. Bu birgina darvozadan kirish etdim xolos. Ana endi ichkariga kirgandan keyin rasmiylashtiruv jarayoni bor. Chegarada bir nechta idoralar bor. Bojxona idorasi, karantin, veterinariya, chegara idorasi, bir qancha hammani o'zining faoliyati bor. Lekin shunday imkoniyat yaratildiki, bitta axborot tizimida hamma ishlash kerak. Yana oldin shunday tizim bo'lganki, bojxona xodimi bitta protsedurani bitirib, keyin chiqarib olgan. Lekin bitta odamga bog'liq bo'lgan. Hozir endi tiyilib turish, korrupsiyani oldini olish, shaffoflikni yaratish maqsadida vazifalar taqsimlandi. Ya'ni chegarada ko'rikchi ko'rikni amalga oshiradi, sizlar axborot tizimiga rasmiylashtirdim deb galchi qo'yadi. Kinolog o'zining vazifasini bajaradi. Inspektsion ko'rik majmuasidan o'tganda xuddi shunday ishlar bo'ladi. Hammasi bir varaqa, karantin va veterinar hammaga bir xilda ma'lumot ketishi ta'minlandi. Tushunarli. Bu nima beradi? Bu mashina tezroq harakatlanadi va rasmiylashtirish jarayonini qisqaradi. Ortiqcha vaqt sarflamasligiga olib keladi. Mana shunday tizimni yaratdim. Yana bitta narsasiga urg'u berishimiz kerakki, chegarada shunday qiyin bo'lardiki, haydovchilarga bojxonaga to'lov qilish kerak. Karantin idorasiga, veterinariya idorasiga. Nima qiladi? Mana shu biznes jarayonida xodim o'tiradi-da, chek yozib beradi. Yoki keyingi idora va veterinariya idorasi yozib. Nima qiladi? Mana shu jarayonlarni ham yagona hisob varaqasi elektron. Endi o'zini mobil telefonidan to'lash mumkin. Yo'kigini yuk egasi logistlar Toshkentdan yoki boshqa davlatdan to'lab olish mumkin. To'lavordimi? Ana u to'lab olgandan keyin oldindan to'lash mumkin. Chegarada u ham vaqt sarflanadi. Ya'ni bu tizim o'zi karantin, veterinar, bojxonaning hammasini taqsimlab beradi. Aeroportda raqamlashtirishda ham nima qilindi? Bu Dubay tajribasi o'rganildi. Bu insonning yuzini tanib olib turib, bojxona xodimiga signal beradi. Endi bojxona xodimi qator bo'lib
darvozani oldida turmaydi. Aeroportda kirib kelishida. Ular ko'rinmaydi. Ichkarida situatsion targetlash markazlari yaratilgan, o'sha yerda turib kuzatadi. Lekin bu jarayonni ham qarang-da, bir nechta axborot tizimi ishlab chiqish kerak-da bu yerda. Ularni hammasi integratsiya qilib turib, bitta kompleksga keltirish kerak. Ma'lumotlarni boshqa vazirlik idoralaridan olib, o'zimizda obrabotga qilib turib, qayta ishlab turib va o'sha aeroportlarga topshiriq berdi. Samarqand xalqaro aeroportida birinchi o'turmani o'tgan yil ishga tushirdik. Mana hozir Samarqand aeroportini ko'rishimiz mumkin. Mana bir nechta kameralar aylanyapti. Hozir biz hozir demak Samarqand xalqaro aeroportidagi mavjud vaziyatni ko'rib turibmiz. Xuddi shunda. Real vaqt rejimida. Real vaqt rejimida. Albatta. Lekin bu yerda men hech nima boshqarmayapman, yoki xodimlar hech nimani boshqarmayapti. Bu yerda kameralarimiz o'zi mana ko'rasizmi? O'zi boshqaryapti. Qatta xatti harakat bo'lsa o'zi boshqaradi. Mana shu kameralarni oldik va biz uni integratsiya qildik. Qana, men sizga hozir axborot tizimini ko'rsataman. Biz bu yerda nimalarni kuzatib turishimiz mumkin? Bu yerda biz O'zbekiston Respublikasiga mana nechta reys bor. Nechta uchib kelish, nechta uchib ketish, nechta fuqaro yo'lovchi kelyapti. Shundan nechtasini tekshirishimiz kerak. 5000tadan 85 tasini ko'rasizmi? Uchib kelishda. Uchib ketishda 15 ta donasini tekshirishimiz kerak. Qarin shaffoflik. Albatta. Buni uchotli bo'lmagan. Qarin bu nechchi marta kelgani? To'rtta uchgan. Aynan kimlar bilan ko'p uchishi. Bu samolyotda 26-28 o'rinda bo'ladi. 4 ta bagaj bilan kelyapti. Bu ma'lumotlarni planshetga uzatamiz-da, planshetga uzatib turib, ular komanda beradi pastda, keyin ko'rishadi. Samarqand aeroport. Faoliyatingiz to'g'risida qisqacha axborot bering. Dastlab markazdan bozorga 786-chi aviareys bilan Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalish bo'yicha nazorat olib bormoqda. Nechta fuqarodan nechtasi qizilga tushdi? Jami 163-ta fuqaro harakatlangan bo'lib, qizilga xavfga tushmagan. Rasman, butun boshli reys mana xavfga tushmagan. Agar hozir bu xodimlar tomonidan nazoratdan olib borildi. Shunaqa xavf aniq. Qabul. Nima demoqchiman? Qarang, butun boshli reys kelyapti-da. Oldingi holat bo'lsa nima bo'lardi? Yana hamma turib olib bojxona xodimlari 163 ta xodim tekshirish kerak bo'lardi. Demak, kameralar orqali o'sha fuqaroni yuz ko'rinishdan topib, u haqdagi ma'lumotlarni aniqlasa bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Alisher aka, biz oldinlari o'sha ko'rganimiz yoki bir o'rganganimiz o'sha fuqarolarni ma'lum bir xonalarga, ayollarni alohida, erkaklarni alohida olib kirib, o'sha tekshirish ishlari amalga oshirilganda, bugun jarayon qanday yo'lga qo'yilgan? Bu jarayonda ham bojxonada nima deydi, yangi texnologiyalarni qo'llash amaliyoti joriy etildi. Ya'ni qaysidir ma'noda kam foizda bor. Bundan yo'q deb bo'lmaydi 100% sababi chegaradan har xil inson o'tadi. Albatta. Lekin undan tashqari biz asosiy postlarimizga mana men sizga ko'rsataman, mana bunaqangi qurilma o'rnatdik. Odamni skaner qiladigan qurilma. Mana ko'rib tursangiz, mana hozir Surxondaryo aerotom postida o'rnatilgan. O'rnatganimizda bu ham bir qancha noqonuniy xatti-harakatlarni, koridorlarni yopdi. Ya'ni odamlar oshqozoniga yutib 400 gram, 500 gramgacha bo'lgan narkotik vositalarni konteyner sifatida tashigan. Mana shu holatlar, nihoyatda ko'p holatlar mana shu qurilma orqali aniqlandi. Demak, oldi olindi. Tushunarli. Bu qurilmalarni inson salomatligiga hech qanday xavfi yo'qmi? Bu qurilmalar xalqaro andozalar sifatida talablar asosida ishlab chiqilgan, hech qanday ziyoni yo'q. Hech qanday ziyoni yo'q. Tushunarli. Endi aholiga davlat xizmatlarini ko'rsatishda bojxona tomonidan o'sha my.gov.uz orqali xizmatlar elektron tarzda taqdim etilyaptimi? Va bu bo'yicha ishlar qanday yo'lga qo'yildi? Hamkorlikdagi ishlar qanday yo'lga qo'yildi? Shular haqida ham biroz to'xtalaylik. Bojxona idorasi da bugungi kunda 20 ga yaqin axborot xizmatlarimiz elektron portal xizmatiga joylashtirilgan. my.gov.uz ga. Undan tashqari yana new-custom.uz degan bojxonani ham portal yaratildi. Bugungi kunda ularning soni 42 taga yetkazildi. Bularning hammasi faqatgina onlayn axborot tizimlari
tadbirkorlarga, aholiga foydalanish uchun yaratildi. Ularni agar statistikani ko'rsak, mingdan millionlab foydalanuvchilar bor bugungi kunda. Deklaratsiyalarning 100% hammasi portal orqali kelmoqda. Aynan mana shuncha axborot tizimlarining yo'lga qo'yilishi, raqamlashtirish jarayonlari moliyaviy tomondan mablag'larning tejalishiga zamin yaratishi tabiiy holat va aynan yo'lga qo'yilgandan so'ng qancha miqdorda mablag'lar tejaldi va buning natijadorligi o'zini ko'rsatdimi? Agarki iqtisodiy samarasi. Men ikkita misol keltiraman. Raqamlashtirishda. Bojxonada chegaralarimizda avtotransport vositalarini skaner qiluvchi qurilmalar bor. Ana shu skaner qiluvchi qurilmalar bugungi kunda 20 dan ortiq. Transport vositasi kirib kelaveradi, biz uni skaner qilamiz. Mana kamerada qarang, Surxondaryo viloyatida mana transport vositasidan qarang, hozir real vaqtda harakat bo'lyapti, ko'ryapsizmi? Mana shu izobrajeniya hozir skaner qilingan holati onlayn bizani dasturga uzatiladi. Tushunarli. Ya'ni mana transport vositasini mana shunday bo'lib ma'lumot. Ichida nima borligi, nima borligi ko'rinib turadi. Bizada hurmatli raisim shunday topshiriq berdilar, onlayn hamma narsa ko'rib turishimiz kerak dedilar. Markazdan va uni chegarada postga kirib kelsa respublika va u tranzit harakatlansa chiqib ketish joyida uni ikkinchi xodim chiqib ketayotganini uni solishtirish imkoniyati yaratilsa aniqlash kerak. Mana shu tizimlarni yaratishimiz uchun ularni integratsiya qilishimizga Xitoy, Angliya, Germaniya davlatlarining qurilmalari turdi. Ular bilan biz muzokaralar o'tkazdik. Bitta qurilmani ma'lumotini bu yerga chiqarib berish uchun bizga 100 ming dollar, 200 ming, ayrimlar 500 ming dollar pul so'radi. Endi 20 ta bunaqa qurilma bor. Qancha mablag' bo'ladi? Buni nima qildik? Mana shu IT xodimlarimizga o'zimiz o'tirib, ichiga kirdik, o'rgandik. Albatta tajriba orttirdik. Ana shundan kelib turib biz uni chiqardik. Ma'lumotni hozir hammasini onlayn shunday bog'lab qo'ydikki, har bitta kirayotgan transport vositasi rasmi hozir agar chegaradan kirsa, markazda bizda ko'rinadi. Chiqib ketayotgan bo'lsa, misol uchun faraz qiling, mana aytamiz, Turkmaniston Respublikasidan kirib keldi, biz uni skaneri tushdi rasmi. Endi bu Qozog'iston Respublikasiga chiqib ketyapti. Bu yerdagi inspektorni solishtiradi. Haqiqatan shu transport vositasi tranzitda shu yuk bilan chiqyaptimi yoki respublika hududiga yuk uchirib qoldimi? U qachon kirgan va qachon chiqqan? Har bitta xatti harakat fikstirsa qilib ko'rinadi. Mana shuni o'zida qancha millionlab pul tejaldi. Bu bitta misol. Endi keyingi misol. Boy transport nazorat etdim. Ya'ni tarozi, raspoznavaniya, shlagbaum bilan hammasi integratsiya. Ana shunda ham outsourcing qilmoqchi edik. U yerda ham birinchi o'rgansak, bitta dona darvozasiga 1 milliard so'm. 100 ming dollar pul so'radi. Lekin uning ishda darvozamiz bor. Nima qildik? Yana qurilmani o'zini oldik. Yana xuddi shunday qildik. Yana o'rgandik. Yana izlandik. Lekin bu yerda uje bitta dona qurilmani chiqarish kerak emas. Bu yerda uje inson bir nechta qurilmalar bilan ishlashimiz. Kamera bor, tarozi bor, shlagbaum bor, svetofor bor, inspeksion ko'rimali. Hammasini ma'lumot har xil keladi. Bular to'g'ri o'qish kerak. Tarozidan keladigan ma'lumotni faraz qiling, mana mana shuni ustidan mashina harakatlanib ketdi. Qaysi joyda uni ma'lumotni uzatishimiz kerak? Birinchi g'ildirak tushgandami, ikkinchi g'ildirak tushgandami yoki beshinchi g'ildirak tushgan. Mana shuni hammasini xodimlarimiz matematik yechimini qilib turib, bizga qo'ymoqchi yuborishdi. Va buni hozir hammasi ma'lumotlar bizda fiksirsa qiladi. Bu ham juda ham katta e'tirof etiladigan ish. Mana shuni o'zidan ham millionlab dollarlar tejaldi. Mana transport vositasi darvozani oldi, hamma protseduradan o'tgandan keyin geytga keladi. Buni 6 ta yo'nalish bo'lsa, bittasiga to'xtaydi. To'xtagandan keyin bu yerda ko'rikchi xodim bor. Avval qanaqa edi? Ko'rikchi kelardi-da, mashinadan qarardi yoki shoferning hujjatini olardi. Hujjatini ham ichkariga berib yuborgan bo'lsa, yagona oynaga rasmli hujjatsiz shoferdan so'rardi. Nima yuking bor derdi. Misol uchun aytardi, mana hozirgi hujjat qarasam, bu yerda kiyimlar, mujskoy, jenskiy odejda bo'libdi. Buni bilmayman, mana hozir bu transport ichida nima borligini sonigacha bilmayman. Lekin avval ko'rik qilayotgan xodim bu narsalarni bilmagan. Ana endi bu ko'rikchi xodimni ham roli paydo bo'ldi. Mana hozir mana shu mashinani ko'rikdan o'tkazadimi? Bunga shofer kerak emas, haydovchi kerak emas. Bunda yana bitta narsasi borki, inspektsion ko'rik majmuachining qarori bor, kinolog qarori bor. Bunda qanday xavf bor? Avval necha marta bu nima huquqbuzarlik sodir etgan? Nima tovarlar O'zbekistonga olib kirgan? Va mana mana shu yerni o'zida bu qaror qabul qiladi. Ma'qul desa, O'zbekistonga xush kelibsiz. Rasmiylashtirib bo'ldi.
Alisher aka, bilasizmi, biz Al-Farg'oniy, Al-Xorazmiyna avlodlarimizda va bugungi kundagi bizni o'sha IT sohasidagi mutaxassislarimizning erishayotgan natijalar bojxona tizimiga, bojxona qo'mitasining faoliyatiga shuncha katta bir foyda keltirayotganidan biz xursandmiz, albatta mamnunmiz. Endi o'z-o'zidan xulosaviy fikrlar va 2023 yildagi rejalar qanday bo'ladi? Bojxona tizimida qanday ishlar qilinishi rejalashtirilmoqda? Albatta, bu qilingan ishlar har birimizni xursand qiladi, mamnun qiladi va xuddi shunday ruhiyatda, xuddi shunday shaffof tizim bo'lib qolishingizni va hattoki ochig'ini aytamiz, yillar davomida shaffof tizim bo'yicha respublikada birinchi o'rinda qolishingizni ham tilaymiz albatta. Rahmat. Avvalambor yana bir bora yaxshi tilaklar uchun, e'tirof uchun rahmat. Haqiqatda bojxona idorasida 2023 yildan juda katta vazifalarimiz turibdi. Faqat tizimlarni yanada aqlli qilish. Ko'paytirish bilan. Bularni foizini, ulushini ko'paytirish. 10%ga yetgan bo'lsa, uni 20%ga, 20%ga yetgan bo'lsa 50%, 50%ga yetgan bo'lsa 80%ga bularni ulushini ko'paytirish. Mana shu ustida ishlayapmiz. Bundan tashqari yana bitta yangi loyihalardan biri O'zbekiston Respublikasida bu bojxonani bu 30 yillik orzusi edi. Yangi bir ma'lumotlarni qayta ishlash markazini tashkil etish. Mana 2023 yilda nasibsa mana buni ishga tushiramiz. Eng zamonaviy, eng so'nggi avlod server qurilmalari O'zbekiston keldi, hozir o'rnatishlar amalga oshdi. Bu nima degani? Bu hozir agar siz deklaratsiya taqdim etsangiz, bir necha soniya ketyapti. Lekin shu soniyalarga biz qoniqmayapmiz. Shunchalik tezlashib ketdiki, zamon undan ham tezroq bo'lsin deyapmiz. Ana shu vazifalarni bajaradigan yangi avlod server qurilmalariga o'shalarni ishga tushirish. Bundan tashqari yana yangi loyihalardan biri rasmiylashtiruv markazini markaziy apparat qo'mitamizga ochish. Mana shu bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. 2023 yilda mana shu vazifalarni ustida hozir ishlayapmiz. Alisher Ismatullayevich, sizga qimmatli ma'lumotlar va vaqt ajratganingiz uchun o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Shu o'rinda ish faoliyatingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz va hozirgi suhbatimiz 2022 yilgi natijalar xususida bo'ldi. 2023 yilgi natijalar borasida ham yana suhbatlashishni niyat qilamiz. Zero rejalar va albatta oldinda turgan maqsadlar anchagina katta ko'lamda ekanligi bilan tanishdik. Nasib bo'lsa, bu rejalar ortiq bilan bajarilishiga biz ishonamiz. Albatta. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Aziz yurtdoshlar, siz Qulay hayot loyihasining navbatdagi soni bilan tanishdingiz va biz shu o'rinda bojxona tizimida yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar natijalariga nazar tashladik va albatta tizimda amalga oshirilgan raqamlashtirish jarayonlari bugungi kunda naqadar foydali va qanchalik o'zining natijadorligini ko'rsatayotganiga guvoh bo'ldik. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha omon bo'ling.